Oyun nima deymizlar? İkinci oyun Olimpik jamoasi bilan Olimpik jamoasiga tayinlanuvdik. Bu yana nimagadir omad kelmayapti. Shuncha momentlar bo'ldi. Mana ishlaymiz, ishlash kerak o'zimizdan ustimizdan. Himoyada ham, hujumda ham. Endi birinchi yil endi yig'ilgan komanda bo'lganligami yoki bütün jamoa 12'de yengib olganimizda birinchi yil bo'lganligami keyin mayli undan tashqari omad ham kelmayapti. Bobur Yo'ldoshev o'tgan o'yinda qanotda harakat qilgandi, bugun markazga qo'ydingiz. Bu Olimpiyaga qarshi aloqada taktikami yoki? Bizda Iskandar Shayqulov travma olib qoldi. Kechagi treningovkada shuning uchun uni o'rniga Boburni o'rtaga qo'ydik. O'ng krayga Alisher Salimov chiqardik, shular taktikiy zamina bo'ldi. Keyingi o'yin Neftchiga qarshi o'yin ancha shakllangan yaxshi jamoa ekanligini ko'ryapmiz. Maqsad qanday bo'ladi? Maqsad yutish, yaxshi o'ynash. Endi men bu qishki zbor men yanvar minus 20 bilan tez o'tib ketib qoldi. Treningovkalar ham unaqa qila olmadik. Fevralda shu Turkiyada 2 hafta zborimiz yaxshi o'tgani bilan vaqt tez chempionat tez boshlanib qoldi. O'shaning uchun ishlaymiz, o'zimizdan ustimizdan ishlaymiz. Neftchiga qarshi ham bayvoy sostav bilan chiqamiz. Faqat g'alaba uchun chiqamiz. Uning ustiga uyda o'ynaymiz.